faqat shundan qo'rqar edim. Endi nima qilamiz? Oysha hech narsa demadilar. Lekin ko'zlarida qayg'u bor edi. Nevaralarning bunaqa bo'lishi mumkinligini o'ylashmagan bo'lsalar kerak. Dadajon eshitsalar nima bo'ladi? Balki meni bu uydan ketganim yaxshidir. Bu gapni boshqa eshitmay. Men ko'ra bilib turib uylanganman. Shuncha to'siqlarni yengib o'tdik. Bu yog'iga ham birga bo'lamiz. Boshimizga nima tushsa birga ko'ramiz. Ha, bolam. Qo'yma. Nari tur. Sayyid. Bolani ota-onasi soqovligiga chikadim. Sayyid. Endi nevaramam kar soqov bo'ldimi? Sayyid. Bo'ldi. Tiriklayin go'lga chiqding-ku axir. Endi bu shaharda qanday qilib bosh ko'tarib turaman? Meni dushmanlarim ustimdan kuladigan. Shunday kunda yonida turmadinglar. Kecha yubileyda hamma o'g'li qani deb so'radi. Meni qizimga uylanmading, lekin qizim turmushga chiqib, hozir mana Xudoga shukr, bitta bolali bo'ldi. Nevaram bobojon deb bag'rimni to'ldirib yuribdi. O'zingiz emasmi meni otamdan judo qilgan? Men sizni qizingizni sevmasdim. Uni baxtli qila olmasdim. Yagona aybim o'zim sevgan qizga uylanganim. Men baxtliman. Xudoga shukr. O'g'lim bor. Aytishgan soqov bola shumi? Katta bo'lib qopti. Ha, shu o'g'lim bobosini tabriklaydi. Bobojon, tabriklayman degan. Qanday gapirsin? Tili yo'q-ku. Odiljon, bobojon tabriklayman degan. Bitta ayt. Ayta qol. Tabriklayman de. Do'da, tabriklayman. Qani kechi. O'zim merkatoyim. Yana bir marta ayt. Bobojon, tabriklayman degan. O'g'lim. Yana bir marta ayt. Yana bir marta aytgin. Dodajon, tabriklayman. Eshitdilaringmi? Bu meni nevaram bo'ladi. Bobojon degan tillaringdan bobong aylansin. Bobojonim, Rahmat bolam. Rahmat. Bu go'zal hayotning qiziq damlari ko'p, damlari ko'p, damlari ko'p. Inson boshida har xil g'amlari ko'p, g'amlari ko'p, g'amlari ko'p. Tangrim men tanlagan yo'limdan adashtirma, yaxshiga yor qil, yomonga yondashtirma. O'zing guvohsan, yonimda do'stimdan ko'ra dushmanlarim ko'p, dushmanlarim ko'p. Istiroblar boshda yomg'ir bo'lganda, bardek yengil gap ham og'ir bo'lganda. Rahmat. Azizlar